Eron va Isroil mojarolari ortidan yadro obyektlaridagi ehtimoliy halokatning Markaziy Osiyo mintaqasiga ham ta'siri bor. Bu haqda iqlimshunos olim Erkin Abdullahatov ma'lum qilmoqda. Unga Eron va Isroil o'rtasidagi keskinliklar ortishi, Eronning yadroviy obyektlari, uran kon zaxiralariga raketa zarbalari fonida o'sha obyektlardagi qandaydir radioaktiv halokatlarning O'zbekistonga ham ta'siri bormi degan savollar kelib tushgan. Ha, ta'siri bor. Bordi-yu, radioaktiv nurlanish faollashsa, muayyan ob-havo sharoitlarida ana o'sha hududlardagi radioaktiv nur bizning O'zbekistonga kirib kelishi mumkin. Bu O'zbekistonga kirib keluvchi va rivojlanuvchi 15 sinoptik jarayonning 2-3 tasida ro'y beradi, dedi Erkin Abdullahatov. Uning qayd etishicha, bu jarayonlar yozgi termik depressiya va past bosimli kichik gradientli atmosfera sohasi jarayonlardir. Ushbu jarayonlar 11 va 13 tur sinoptik jarayonlari deyiladi. Bu ikki jarayon yoz oylarida bizning mintaqada hukmron jarayonlar ekani inobatga olinsa, hozirgi sharoitda Eron hududlaridagi oqimlarning bizning mintaqaga to'siqlarsiz bemalol kirib kelishini taxmin qilishi mumkin, deydi iqlimshunos.